Man sizga ko'rsatib qo'yaman. Like. Ziyniboz. Bo'ladi. Ziyniboz, Dilnoz, bo'ldi. Nimaga Shahlo Ahmedovaga like bosdingiz? Ha, bosishli ekan, bosdim laykni. Chiroyli rasm qo'ygan ekan. Ay, meni tanimaydi ham xotin. Boshqa ko'rmay like bosganingizni. Dadasi, keling, bitta o'yin o'ynaymiz. Siz mani xarakterimga o'xshatib berasiz. Man sizni xarakteringizga o'xshatib beraman. Давай. Ha. Shaqir shaqir qilmay yuva, o'tiramay o'l. Men bitta chekib kelmasam asabim dosh bermaydi. Ming'ilurma, ko'zing bo'laymi o'lgur. Ayasi? Dadasi. Ha, dadasi, nima ovqat qilay? Lag'mon qil. Voy, hozir xamir qil, cho'z, ancha vaqt oladi, boshqa ovqat ayting. Osh qil. Voy, osh hozir sabzi to'rg'a, u qil, dimla, vaqt oladi, boshqa ovqat ayting. Sho'rva ilib qo'ying. Voy, sho'rva hozir qaynat, uni kut, undan ko'ra tuxum pishirib beraman, bo'pti. Nimaga so'rayman? O'zimni biladigan ovqatimni qilar ekanman-u. Siypalanmasdan tezlash. Kech qolamiz. Nimani ovozi eshitilyapti? Yo, to'g'risi hamda shunaqasilarda tan olinglar. Yashamayli ekanda. Telefonni bitta ko'ra. Faqat Telegram, Instagram, WhatsApp, galereyaga kirmaysiz. Nimaga kerak? Настройка ga kiraymi? Yo bo'lmasa будильник ka kirib будильник qo'yib beraymi? Ma maloli. Menga ishonmaysiz a? Rus tilida bir gap bor. Никто не жвижим. Demadingiz. Yo bo'lmasa hali mushukka o'xshab o, e, a, e, o, a, e demadingiz. Ma'nosi hech narsa abadiy emas. Alvido. Va, onasini emsi, погода ga qarab ish qiladimi? Gapiga qornim og'rib qoldi. Men jicha siqilib kelay. Yomg'irlar, yomg'irlar. Hamdam uchadi-yu, nima men ucholmayapman? Yog'ar demay demay. Bo'ldi. Siqilavermang. Dadam siz bilan gaplashar ekanlar. Yuring. Mana sizga aytgan yigitim. Qizim baxtli qilish uchun nimangiz bor? Bitta holim bor, keyin kontrayim bor, keyin bir ikkita banklardan qarzim bor, kredit olganman. Shu turishingda qizim baxtli qilmoqchimisan? Necha yoshsan o'zi? 20 yosh. 20 yoshli Abduqodir Husanovning Geriki bor. Oyiga 40 million dollar topadi. O'zingiz necha yoshsiz? 40 yoshmi? 40 yoshli Ronaldo ham Saudiyada yaxshi pul topyapti. Qilmenda, eshiting, sizga bitta gap. Otam aytgan, suvday bo'l degan. Piyalaga tushsang piyaladay bo'l degan. Choynakka tushsang choynakday bo'l degan. Uyingizga tushsam uyingizday bo'laman. Лето крыса. Ha, mahallani obodonchiligiga qarash. Ayya, menga qo'y yag'im. Ya, assalomu alaykum, rais buva. Oma aytib qo'y, 2006lar. Sumalak qilishyapsanlar ekan, tut qatorda meni teraklarimni kesishadigan bo'lsang, pilampayadan sakrab uraman. Ha, bo'ldi, bo'ldi, xo'p bo'ladi, rais buva. Ole, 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 mahkam jo'ra. Ha, nima deysan? Ya, Inderjit, futbolni qayerda ko'ramiz? Qanaqa futbol? Ha, bugun O'zbekiston o'ynaydi. Senda bir vatan shukuhi bormi? Bir vatanni his qiladigan qalbing bormi? Yoki bedapayami qalbing? Ha, bu his qilish kerak-ku. Adoyim bo'lganmiz seni O'zbekiston deganda bunday jullaring tikka bo'ladimi? Bir his qilasanmi O'zbekistonni o'yinini ko'rasanmi? Ha? Men sen bilanchi Abduqodir to'yidachi Xolundga nos chektirmoqchi edim. Endi ko'rasan sen. Sendaqa mahallada haydab yuboraman. Qanaqa futbol? Qizim boshlandi-yu. Hurmatli hamqishloqlar, og'izocharga uqalanmasdan sariq bola pizzadan заказ qilinglar. 119 mingga Ramazon seti, 4 kishi bemalol kekirib to'yadigan Uno, dos, tres. Hala Madrid deb nomlangan pizzalar. Ichida ikkita suvimiz hamda ikkita xurmoyimiz hamda 1,5 litrlik kolamiz bor. Bemalol murojaat qilishingiz mumkin. Bugun futbol. Bu mahalladagilarga aytdim, kishi boshiga pul yig'aylik. Magicda oldida turib, open byudjetga ovoz berib, mahallani asfalt qilaylik dedim. Nima dedi? O'zimiz ovoz beramiz, o'zimiz ovoz. Qo'y yag'ma ovozini ham yiqqan yo'q. Yashamaylik ekanda. Siypalanmasdan tez-tez yurish! Voy, shu dadang bilan bir joyga borib bo'lmaydi. Ha, ming'illamay o'la. Dam olish qalay bo'lyapti? Pichir-pichir qilishma, asabimga o'ynab, pichir-pichir qilma. Dada, ayamga Ramis kelsin. Oshsin, semirib ketganini qara. Tezlash. Oktagon liga, menga jang beringlar, erim bilan jang qilishni xohlayman. Nima deyapsan? Ro'zada qiynadingiz. Tezlash yur. O'zbekiston bog'iga 21, 22, 23 mart kunlari ham olib kelaman. Katta konsert dasturlari bo'ladi, Navro'z bayramlari bo'ladi. Mayda shou konsert dasturlari bo'ladi. Katta-katta qozonlarda 3 kun sumalaklar qaynaydi. Piknik qiladigan joylari ham o'ta mo'tadil ekan, ha? Ha, zo'r ekan. Men qara, yosh ayollarni, yosh qizlarni ko'rsang, dada emas, aka degan, o'ppi. Ha. Nima deyapti? Agar aytib beradigan bo'lsang, bilasan qayerga admin bo'lishingni. Ya o'g'il bola, yangi O'zbekistondachi 70 millik, 130 millik, 150 millik vaucherlar bor ekan. Siz qaysidan foydalandingiz? Sizni pulingizdan foydalandim. Necha pul foydalandingiz? 500 ming? Dada, unaqa qilmang, unaqa qilmang, ro'zasiz. Ro'zasiz, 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 ro'zasiz. Og'zim ochib olay. Aha. O'rtoq, ikkita qarmoq oldim, baliq qilib yubormaymizmi? Og'ayni, qanaqa balu, pul tashlaylu, boraylu, baliq olaylu, pishirib yeylu, qiynalmaylu. Bo'ldi, bo'ldi, o'zing qiynama, bo'ldi, qiynalib ketding, ey. G'arbga sayohat. Ali! Ali! Baliq tutgani boraylik. Qalmoq yasaymizmi? Nari qarab tur, ishtonimni kiyib olay. Ado, ha, Xonsaroy bahor loyihasida yangi uy olaylik. Hamma otgan ekanda. Yo bo'lmasa mana bu bitta divan olaylik, yerda yotib yezdirib ketdi yo'qda. O'g'lim bechora. Ambulatoriyaga admin bo'lgisi keladi-da. Ro'zamanda. Ochib olay. Admin emas, direktor qilaman o'g'lim. Ada, 100 ming berib turing. Nevarangiz tegini uxlab qo'yapti-da, pampers yetkazib bo'lmayapti. Bo'ldi, yechib tashlar uni, ye u ham nafas olsin. Kim atir sepdi deb bunday nafas olsin. Qo'shni bola, ko'p suv o'ynamas, deb qo'yasan. Yashamaylikanda. Ya kimi kamerasi zo'r? Mana meniki zo'r, mana. Ya seniki, Mana meniki zo'r. Yo seniki ham tiniq olar ekan, ha? Mana meniki, voqea. Vashshi. Vuy. Ko'ryapsanlar, maqtanib yuribsanlar-da kamerang bilan. Sevayin layliday bo'lmani. Qo'rqitordingiz, dada. A bu Shahlo Ahmedovaning qo'shiqlari shunaqa hitmi deyman-da, klip chiqsa yotib olishadi, bu yoshlar. Men mahallani aylanib kelay. Gapiramiz, lekin afsusdeni qilmaymiz. Yo'q, afsusdeni qilmasa bo'lmaydi, bolalar sizlarni iqliminglar o'zgarib ketibdi-yu. Ana testosteron bilan qonuniy ajrashdinglarmi deyman-da. Hozir ambulatoriyaga admin qilaman, tur yo'qol ko'zingga o'laymi o'lgurlar. Yaxshi ham ikkinchi jahon urushida qatnashganlar senlar ko'rmadi. Otib tasha, hayvonlar! Otalari Amir Tarag'ay, onalari Takina Xotun. Voy, malades, kitob o'qiydigan yoshlar ham bor ekan, ey. Bilasizmi, rais buva? Amir Temur Xitoyga yurish boshlayotgan paytida vafot etgan ekan. Ya otangizga rahmat, borib aytib qo'yasiz-a? Xo'p bo'ladi. Yaxshi o'qing. Xo'p. Ko'z tegmasin, mahallamiz juda chiroyli, bir ikkita darmetlar hisobga olmaganda. Jijji yotib dam olib olay. Rais buva, mana shu sassiq ko'rpani tagidan turdani hazra harakatga keling. Ichish pichish chakish pakish g'iybatni yig'ishtiring, qizlarni yig'ishtiring, aroq paroqni yig'ishtiring. Ertadan boshlab o'zingizga mahkam bo'lib tirnirobkani bosing. Shu mahalladan deport beringlar, men chiqib ketay. Yashamaylik ekanda.